Aytadi-ku, qishda yemasang yozni g'amini, yozda yesang enangni olma uzumini deydi. Endilikda Zafar Texnoda istalgan turdagi холодильник xarid qilasiz, yanında 55 dyuymlik televizor shunday tekinga qo'shib beriladi. O'ynatma. O'ynatib turganim yo'q. Patpat ata sizdan odam aytib keldim deganda, Patpat atani ko'rib keldim degan yurtdoshlarimiz uchun bir dana пылесос shunday tekinga qo'shib beriladi. Og'zini yapsammikan? G'ijjildisi jana deydi. Boshqani topsammikan? Xohlagan kir mashinani sotib olsalar, ina shu кулер li холодильник bilan ishi пылесос ni qo'shib beracak. Qo'shib beraman. 12 lik konditsionerni xarid qiladilar. Yana 12 lik konditsionerni бесплатный qo'shib beriladi. Zafar Texnodagi любой maishiy texnikani bahosini vada, vada, vada deb sindirib tashlaymiz. Xotin sal cho'rashtirjaq. Og'zini yapsammikan? G'ijjildisi jana deydi. Boshqani topsammikan? Bu xotin degan yana meni ko'chaga chiqarib tashlabdi bu. Ey, qachon buni dag'dag'asi, qachon buni g'idillisi ado bo'ladi? Uyga kirasan, ha, холодильник kerak, ha, морозильник kerak, ha, televizor kerak, ha, kir mashin kerak, jonima deb ketdi bu, ey. Tavba Xudoyim. Hop. Zafar Texnoni eldan olib kelib tashlab ketibmi meni? Ina bu. Zafar Texnomi? Ha, opangni. Opangni. Opangni degan qo'shdi bizni xatına qarab atqan ekanlar-da, qarab ko'rdingmi buni? Meni olib kelib Zafar Texnoni eldan tashlab ketibdi. Ne gap bo'lib turibdi ekan bu yerda? Bir borib biling qani. Zafar Texnodan yangilik, endilikda istalgan turdagi холодильник xarid qilasiz, yanında shu ko'rib turgan bo'yimdan baland bo'lgan подарки lar. Odamlar jonna deb ketdingiz. Bu ne gap axı bu? Холодильник sotib olsang, ina bu navoiy ne deydi bu? Soch felidan fenni qo'shib beraman desam, ey, ina bu tarelka qoshiq qo'shib beraman desam, ey, bir endi otmag'anlaringiz shu xotinlarni zavolkasini qo'shib beraman demadingiz adam. Ondan nechadik Patpat Aa, ata? sen qara bir, bu холодильник ni объем ina qara, buni bo'yina qara. Endi shunday sevlatli narsaga birov shatatib pul sanagandan keyin bir normalniy ish qo'shib ber. Bo'ldi Patpat ata. Endilikda Zafar Texnoda istalgan turdagi холодильник xarid qilasiz, yanında 55 dyuymlik televizor shunday tekinga qo'shib beriladi. O'ynatma. O'ynatib turganim yo'q. Patpat ata sizdan odam aytib keldim deganda, Patpat atani ko'rib keldim degan yurtdoshlarimiz uchun bir dana пылесос shunday tekinga qo'shib beriladi. To'xta, ina bu холодильник ni bahosini, bu televizor bilan yo пылесос ni bahosini qo'shgan bo'lmaydi. Yo'q Patpat ata, 5 million so'mlikdan boshlangan холодильник larimizda shu yurtdan подарки lar бесплатный qo'shib beriladi. Demak, 5 million so'mga холодильник sotib olsam, ina shu 55 lik televizor bilan ina shu пылесос ni qo'shib qo'shib beriladi. Bu birinchi variant Patpat ata. Ava. Ikkinchi variantimizda 43 dyuymlik Royson televizor qo'shib beriladi. Yanında bir dana vichkasi, 90 lik gaz paneli, bir dana LG kompaniyani пылесос i tekinga qo'shib beriladi. Demak, 5 million so'mga televizor sotib olsalar, 1, 2, 3, 4 dana sovg'a qo'shib qo'shib beriladi. Bular ham menda bor desalar. Bular ham badan yurtdoshlarimiz uchun bir dana 90 lik gaz paneli shunday tekinga qo'shib beriladi. Gazlarimiz usti нержавейка li. Shu 1, 2, 3, 4, 5 ko'zli, ina bu katta духовка li shuni qo'shib berjakmiz. Shuni qo'shib beraman. Холодильник 5 million so'mga sotib olsa. 5 million so'mga sotib oladi, yana shunday gaz filtr oladilar. Yebi, ini bu gapga qarang desa, tavba astag'firullah. Ma qara, buni ma'lumman desa ketasan. Bu ma'lumot desa bir dana 12 lik konditsioner shunday tekinga qo'shib beraman Ey. Patpat ata. Atanga плюс qaynotangga rahmat seni. Ey, ina bunday variantdan foydalanib qolish kerak. Qarang, любой do'kon bilan bahoni solishtirib kelaverasizlar. Manzilda yanglishmanglar. 4 ko'lli qoq markazi Zafar Texno. Zafar Texno degan yurtdosh, neda degan yurtdoshlarimiz uchun hokimiyat ko'cha, to'g'ri hokimiyatni oldi bilan o'tib, to'ra qarab kelaversangizlar, bunda памятник ka urilasizlar da, shunday o'ngga qaraysan, Zafar Texno deb yozib qo'yibdi. Pastda telefon raqamlar, dim bilmasangizlar, Beknazarda o'zi sizlarga lokatsiya tashlab beradi. Ina bu videoni yaqinda холодильник olaman deb yurtdoshlarimizga yeberib qo'yinglar. Maqara, Beknazar Hop, hop, hop. beraga manima. Yaxshi u холодильник larni so'llashdik, to'g'rimi? Yosh oilalar bor. Ava. Tozachaga chiqqan xo'jaliklar bor. Ana shular uchun shu ina bu shuvaki, ina bu inner, ina bu elit, ina bu shuvakilar kichkina холодильник laringni bir. Bahosini sindirib, arzon bahoda qo'yib Bo'ldi, ber. Pat-pat ota, joningiz sog' bo'lsin. Havo. Qarang, shu ko'rib turgan Shivaki 276 IMEI ismi xohlagan birsini 1 990 000 so'mdan qo'yib beraman, pat-pat ota. 1 990 000 so'mdan. 1 990 000 so'm. Qara, endi qara. Shu Shivaki nechalik degani bu? Bu 276 degan markali 166 litr past oladi, 46 litr ust taraf oladi. Havo. Yana bu IMEI'niki 160 50 litr oladi. Elitniki 170 40 oladi. Shivakiniki 166 ga 46 oladi. Men buni ne uchun ko'rsatdim? Inan shularni solishtirib kelinglar. Baholarini. Endi bu necha so'mdan sotilgan bu? Bu o'zi 3700 ming so'mdan 4 million so'mdan sotilib turgan холодильник imiz endilikda 50% chegirmada 1 990 000 so'mdan tushib turibdi. 1 990 000 so'mdan yosh oilalar kimga kerak bo'lsa bemalol 4 yo'lni qoq markazidagi Zafar Texnoga kelaverasizlar. Nechadan olib qo'yib berasan bundan? Ota, qarang, bu yerda ko'rib turganingiz assortimentlar ko'p. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 turini qo'yib beramiz. Ha, 7 dona. 7 turi bor. Demak, mahsulot soni cheklangan. Ulgurgan ulgurib qoldi. Pastda telefon raqamlar, manzilda yanglishmanglar. 4 yo'lni qoq markazi, hokimiyat ko'cha, Zafar Texno. Kullerli холодильник aytadi-ku. Qishda yemasang, yozda g'amini, yozda yesang, enangni olma uzumini deydi. Po aka, холодильник turishini qara, kullerli холодильник. Beklasan? O, pat-pat ota. Yerga qaramayapman. Men tushunmadim. Bu kir mashinalarni xatarimda. Havang. Bu холодильник bilan bu пылесос nishat turibdi? Pat-pat ota, endilikda Zafar Texnoda shu yurtdan xohlagan bir kir mashina xarid qiladilar. Yanında kullerli холодильник i пылесос i shuningdek tenga qo'shib beriladi. No deding? Ava, shu подарка lar qo'shib Sen beramiz, hozir pat-pat ota. shu xohlagan kir mashinani sotib olsalar, ina shu kullerli холодильник bilan shu пылесос ni qo'shib beracakmisan? Qo'shib beraman. Ya sen jinni oldin, ya men jinni oldim. Doğru aytibmisan. Bu gapni yeter To'g'ri xalta tayoq aytibman. bo'lmay yana. Yo'q. O'ynatma. 3 800 000 so'mdan boshlanadi kir mashinalarimiz, 3 800 000 so'mdan ketaveradi. Demak, 3 800 000 so'mga kir mashina sotib olsam, sen inshini qo'shib beracaksan. Shuni bir o'zi emas, yanında пылесос ini ham qo'shib beraman, pat-pat ota. O'ynatma. O'ynatib turganim yo'q. Menda холодильник bilan пылесос bor desalar nima deysan? Birdan ham морозильник qo'shib beraman. Inishini-mi? Avong. Bak. Ya bular jinni oldi, ya men jinni oldim. Yurak kasal olaman hozir men. Hov, 3 800 000 so'mga kir mashina sotib olsalar морозильник. Морозильник qo'shib beraman. Vah. Buna bor menda desa ne ketasan? Bu ham bor desalar, shu yerda ko'rib turgan duxovka, shu ko'rib turgan bo'yimdan bilan подарка lar shuni бесплатный qo'shib beraman. Bu duxovka. Duxovka, микроволновка, пылесос, кастрюлька набор, 6 dana chopper, pasta сушилка, үтік стол, Wow. сушилка shuningdek tekinga qo'shib beraman. Demak, 8 dona predmet qo'shib berasan. Qo'shib beraman. Hurmatli obunachilar, qarang, внимательно eshiting. Do'rtko'shanda joylashgan Zafar Texnodan kelib, shu kir mashinadan xohlagan birisini sotib olasizlar. Bahosini qiziqi yo'q. 3 800 000 so'mga kir mashina sotib olsangiz ham, durishini qara. Холодильник, пылесос. Yo'q, menga kerakmi desangiz, морозильник. Yo'q, bular menda bor desangiz, yana 8 dona predmetni qo'shib beraman. Ota, sizni oldingizda aytib ko'rikkaningiz uchun bir dana подарка shuningdek tekinga beraman. Uni menga ham qo'shib berasanmi? Avon. Hey, obunachilar, bir dona like bosib, pat-pat kanaldan ko'rib keldim denglar. Inom ham sizlarniki ekan. Ketami? Pastda telefon raqamlar. Yanglishmay kelinglar. Zafar Texno. Keta. Уважаемые дамы и господа, ladies and gentlemen, xonimlar va janoblar, 2026 yil yoz oyi 90 gradus issiq bo'lib, odamlarning miyini qadiydi deydi. Ana shuning uchun Zafar Texnodan konditsioner sotib olsangizni tavsiya qilamiz. Yerga menima Beknazar. Yine yoz issiq kelyapti. Chillali kelyapti. Yine shunday issida xalqimizga nima kerak? Konditsioner kerak. Ana shu konditsionerni bahosini sindirib bilamizmi? Ha, bilamiz, Qani, pat-pat. xalqimiz uchun nima yengilliklar bor? Xalqimiz uchun konditsionerlarga чётко yangilik qo'yib beraman. 12 lik konditsioner xarid qiladilar. Yana 12 lik konditsioner бесплатный qo'shib beriladi. Sen o'ynatma. Hozir sen O'ynatib bir dona turganim yo'q. 12 lik konditsioner sotib olsalar, yana Yana birini qo'shib 12 lik beracakmiz. qo'shib beraman. Hov, buni ya bular jilli oldi, ya men jilli oldim. Yana nima yangiliklar Ya bor? bu ham bo'lmadimi? Konditsionerim bor yurtdoshlarimizga bir dana 55 lik 4K televizor shuningdek tekinga beriladi. O'ynatma. O'ynatib turganim yo'q. Ina. Bu ikkinchi variant, pat-pat ota. Uchinchi variantda 10 kilolik 3 xil паровой sistemaga ega bo'lgan kir mashin shuningdek tekinga qo'shib beramiz. Demak, 12 lik konditsioner sotib olsalar, xohlasalar televizor, Televizor. xohlasalar kir mashin, xohlasalar birebir Konditsioner shuningdek tekinga qo'shib beramiz. Ana endi kattaroq объём dagi konditsioner sotib olganlarga nechik? 18 dan 24 100 lik bo'lgan konditsionerlarimizga bir dana 65 dyuymdagi 4K Webos televizor shuningdek tekinga qo'shib beramiz. Ina shunimi? Shuni Hov. Hurmatli yurtdoshlar, bu nima deb qolishadi bu Zafar Texno? Hey, bir dona konditsioner, katta konditsioner sotib olsangizlar, kattasidan bir televizor sizlarni kutib turibdi. Pastda telefon. Manzil To'rtko'lni qoq markazi, hokimiyatdan to'g'ri to'ra qarab o'tib kelaversangizlar, inamunda pamyatlik bor. Pamyatlikdan urilib tik o'ng qo'llaringizga qarasangizlar, Zafar Texno deb yozilib turibdi. Bilmaganlar uchun telefonlashib kelinglar, Beknazar o'zi lokatsiya tashlab beradi. Доставка bormi? Доставка, установка mutlaqo bepul. Tasha. Ko'tar. Pat-pat ata Bruce bo'ling a. Hey bolam, bu Bruce Lee deganlaring Xitoyda Bruce Lee bular. Ular bizlardan keyingi поколение. Men bu Xorazm Qoraqalpoq bo'yicha Pat-pat Li deb men aytaman. Bildingmi? Bu yerga meni obunachilarim Zafar Texnoda nov yangiliklar ekan deb kutib o'tiribdi. Ina shu televizorlarning bahosini sindirib bilamizmi, yo'qmi? Sindirib beramiz pat-pat ata. Qani aytasan? Qarang, 75 lik razmerdagi televizorimizni 7 990 ming so'mdan xarid qilsalar bo'ladi. 65 lik razmerdagi televizorimizni 5 990 ming so'mdan Qani u, demaymiz. Qaysi u? 4 990 ming so'mdan qo'yib beramiz. Ina 65 lik razmerdagilarimiz. Ha, 65 liklar bular. 65 liklar 55 dyuymdagi razmerdagi Android sistemada ishlaydigan televizorimizni bahosini 3 290 ming so'mga qo'yib beraman. Aylanib ketdik. Endi kichkinaroq televizorlar bormi? Kichkinaroqlarimizni keling ata, qarang. Evet. 32 dyuymlik televizorlarimizni 70% dagi assortimentini bahosini 990 ming so'mdan qo'yib qo'yibman. Demak, shu televizorlar 990 ming so'm. 990 ming so'mda. Ey, aytdim-ku. Xitoyda Bruce Lee, ina bu yerda Pat-patli, Atajon Pat-pat keldimi? Nafaqat televizorlarni, Zafar Texnodagi любой mana texnikani bahosini vada, vada, vada deb sindirib tashlaymiz. Ketami? Dim ketadi. Televizor olaman degan yurtdoshlarimiz bilan shu videoni yetarib qo'y. Bu To'rtko'l tumanining qoq markazida joylashgan Zafar Texno yordami, ey. Buning imkoniyatini ishlatish kerak. Foydalanib qolish kerak. Zafar Texnoning manzilini qisqacha tushuntiraman. Ana To'rtko'lning qoq markazina kelasizlar. Ho, ana shu yerda hokimiyat ana. Hokimiyatdan shunday kelaverasizlar, kelaverasizlar, kelaverasizlar. Ina bunda pamyatnik ina. Shu pamyatnikka yetmay, ina o'ng qo'llaringizga qarasangizlar, Zafar Texno deb yozib qo'yibdi. Pastda telefon raqamlarini qo'yaman. Manzilni topolmasangizlar, Beknazar bilan telefonlashsangizlar, Telegramlaringizga lokatsiya tashlab beradi. Bir dona like bosib, To'rtko'lning qoq markazida joylashgan Zafar Texnoni aksiyalaridan foydalanib qolinglar. Bozordan va boshqa do'konlardan arzon. Zafar Texno To'rtko'lda nomer 1. Hopa! Ko'tar!